Assalomu alaykum aziz muxlis. Xitoy qator sohalarda AQSh bilan hamkorlikni to'xtatdi. Xitoy AQSh Kongressi Vakillar Palatasi spikeri Nancy Pelosi'nin Tayvanga tashrifi munosabati bilan bugun Qo'shma Shtatlar bilan 8 ta hamkorlik mexanizmini vaqtinchalik to'xtatib qo'yishni yoki bekor qilishni e'lon qildi. Bu haqida Xitoy TIB bayonotida aytilib o'tdi. Xitoy xususan Qo'shma Shtatlar bilan mintaqaviy harbiy qo'mondonlik darajasiga muloqot. Mudofa vazirligi vakillari bilan ishchi uchrashuvlar, dengiz xavfsizligi mexanizmi doirasida AQSh vakillari bilan uchrashuvlar to'xtatilgan. Shuningdek, Pekin va Vashington o'rtasida harbiy Agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, meda qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul qolishlarda mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1,5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman dedik akalarimizga samimona 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga ma'lum bir rollar bilan olinglar, aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Vasiliy baba, Panterali 10-15 kg bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10 tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzon qilib beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastlabkalarimiz bor. Videoni past nomer bo'ladi. Sohada aloqador bo'lmagan yo'nalishda iqlim o'zgarishi bo'yicha muzokaralar, giyohvand moddalarga qarshi kurash bo'yicha hamkorlik, sud va adliya sohasida hamkorlik, xalqaro jinoyatchilikka qarshi kurashda hamkorlik hamda noqonuniy migratsiya va fuqarolarni qarshi kurash sohasida hamkorlik muzlatilgan. Nensi Pelosi 2 avgust kuni kechqurun Tayvanning Songshan aeroportiga yetib keldi va orolda bir kun ham bo'lmay 3 avgust kuni qaytib ketdi. Bu voqea AQSh va Xitoy munosabatlarini taranglashtirdi. Rasmiy Pekin Pelosi kelishidan oldin Tayvan yaqinida harbiy mashg'ulotlar boshlagan. Tashrifdan keyin esa orol atrofida bir qancha hududlarda mashg'ulotlar start berildi.